Hammaga xayrli, sizlar bilan yana Leancho Minecraft. Bugungi videomizda har qanday kalmardan o'tamiz. Ukajon, salomlash. Ukam bilan Fitikjon bilan o'ynaymiz. Fitikjon, uka, salomlash. Herkese sneakerlar, yaxshimisizlar, so'ngmisizlar. Yana siz bilan o'sha Fitik jonlar, bugungi videomizda kalmar o'yinini maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Qani unda videoni boshladik, jigarlar, negerlar. Akajon, qaysi birini? Mana bu yerda kalmar bu, shuni hamma bilsa kerak, buni nima qilish kerakligini, to'rt joyini topish kerak. Mana yana bu parkurlar bu. Buni tayin buzsa nima ben Buzma. Buzma. To'g'rilamaysan. Yeah. Maza qil, ketdi, o'ldi. Men shutta. Ey, risk bos. Da, Ey, da, urma, urma, давай. O'lmoqsan. Давай, давай, endi nima? Yo'q, ber yo'q ekan, ber yo'q ekan. Urmasana ber. Aa, tushib ketdim mana. Emotional, damn it! Qacha, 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 qacha. Ey, tushib ketdim. Qana tushib ketdimmi? Oh, okay. I am Collins. Chivardim. Inglizchaga, inglizcha. Ey, bu sakrab ham yo'q. Ibi. Oxiri kelayotgan payt tushib ketdim. Qarasan sakrabsan sen bunisiga, bunisigami? Ey, To'g'ri sakrab ketdim, topib. Sakrama o'tdimi? Aqot kammi bo'lami? To'liq-ku. O'maladi sakradi. Ey, sana bagingga ham. Ayol Молодец. U ana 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 ana. Ey, qanaqa shuncha kiloda ham sakramaydi bu eshak. Guzkapak. Sakra, sakra. Chichib qo'yaman. Bu ana. Ana. Bismillah. Opa. Opa. Yana tushib ketdim. Aha, ish ketdi. Video yoqayotgan bo'lsanglar bilan bosib qo'yinglar. Yeah. Ibi, nima qilyapsan sen? Bilmayman. Karşı Minecraft bug bo'ldi. Minecraftni ham tushunish kerak. Ulan odam. Nega? Lekin benim uchun odam emas. Tushib ketdim yana. Yiqildim. Tushib ketdim bo'ldi. Ibi. Yo'q, qani blok. O ana. Opa. Opa. Se. Qoch! Aa, sonda tushib ketdim. E, men meni qilish chiqib ketaman, kechirasan. Kechirasiz, hayajonlanib ketdim. Tukur. Hacha deb o'tib o'ladim endi. Kutib o'tdim, mana bu yerda. Давай. Da geç. Oh! Oh, samuray bir adam. Opa. Hacha. Opa. Opa. E, man kurasan eshak. Ish. 3 days later. Opa. Yo'q, bismillah. Ana. Yo'q, bismillah. Ay. Endi 2 bloki, 3 blokmi? 2 blokmi? Unaqa ustiga chiqqanlar unaqa tasavvur ham qilolmayman. E, tushib ketadi o'zi. Emotional, damn it! E, kerak. Qani Emotional, damn it! hozir o'taman shu yerdanman. O ana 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 eshigacha yurib kelib o'tdim. Urma, bajar keldim. Urma. Urdi. Emotional, damn it! Urding. Qara bu yoqqa. Farqi yo'q, mana urding. Urmagan bo'lsang ham urding. 1 hour later. Siz video vaqti çiziyordunuz. Ama iyi. Şap, şap, şul. Ana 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 o'tamiz o'tamiz o'tamiz. Telefoningiz berib qo'ysa o'tib beraman sizga. Ey, chopsi ikkala uxla chumo. Ve o'tmay. Size böyle borasiz. Maza qil. Size o'zim o'tib ketaveraman. Aa, o'tdim, o'tdim. Almaz maniki, almaz maniki. Bitta almazim bu. Oğlum siz, sizga mani kuting. E, bot qachon keladi bu bot? E bot, o'lmasin bu bot. Man kill qiling. A few moments later. Nosozlik desa tuzatildi. Endi nima deb qo'ygan urma. Hali tugamadi negr. Nima qilamiz bu yerda? Negirligingiz Rishak. Siz negirligingiz Bot taqiq pasha. Richak topish kerak bu yoqqa. To'tiqqan yo'l bu. Richak topish kerak. Qara richak bu. Bilmayman, yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, Turib qaragan. Topdim. Yiqilma bu. O'l keyin. Kechir bilan urdim. Richak ketdi bu. Qamalib qoldim. Qamalib Ma bechora ukam quvonib qoldi. Bu yoqqa chiq. Urma, urma, yiqilaman hozir. qoldim. Urma! Daqiqa ketdik. Ikkinchi faza. Richak o'lik. Tashlaydi. Ber nima bu? Richak bu yerga urma. Richak. Farq qilamiz bu. Yo, anaqa shuncha almaz bor ekan. U yoq bismillah. Yo, bitta berdan. O bitta berdan. O ana bitta berdan. Pakovchi bunga tinkila kuni yo'q. Gel o'sha yerda O ana bitta yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Achib ketdim. Yo, what the fuck? Do'stlar, kechirasizlar, o'chishni ukam bilan davom ettira olmayman, chunki ukam kira olmadi bu yoqqa. Spawn ham bo'lmadi va qar qilib chiqib ketdi. Endi bu yog'ini o'zim urishga davom ettiraman. Biz sakraymiz, parkur bo'lamiz, parkurcha qilamiz. Endi tushib ketamiz. Keyin yana sakraymiz. Bu yoqqa sakraymiz. Unda o'tamiz. Darmonga ilashib olamiz. Yana sakraymiz. Yana darmonga ilashib olamiz. Tepaga chiqamiz. Evet. Teshikka kirib ketish kerak, teshikka. Keyin chaklasam bo'ladi-ku. O ana bu yerda просто reytingga tushish kerak, reytingga. Ana xonaga ilashmadi. Loy ekan personajim. Butkul mani nimaga? Qarchi men ado'r emasman personajim, ado'r personajim loy qotgan loy. Opa. What the heck? Pikselga tusha olmayman. O'tiramiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz. Sakrab o'tamiz. Zinadan chiqamiz. Bu yoqqa sakraymiz. Nechta qo'l? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta qo'l. Yana bilan 5ta. Yo'q, bismillah. Uf. Shuncha kelganimni. Ketingga. Tiqding. Nima sakramayapti bu? Qotgan loy desam. Qanaqa loy bu? Normal o'tyapti-ku. O't. Qotib ketgan loy ekan bu. Rostdan hamda. Bittaga o'tay. Hoppa. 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 Normaldan chiqmasdan o'tdik, hoppa. Hoppa, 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 hoppa. Молодец, хорош. Ana bu yerdan sakrash kerak. Ha, o'tdik, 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 o'tdik. O'tdik, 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 o'tdik. O'tdik. Qani bu yoqqa shuncha almaz va oltinlar. Молодец. O'yinchi yutding. Yo'q, what the fuck, shuncha almazlar bor ekan. Videom shulardan iborat edi. Sizlar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Unda hammaga har bunaqa qiziqarli kontentlar qarab oldinda bizga obuna bo'lib, kanalimizga like what the hell nima deyapman. Qarang, shunday qilib qo'yinglar. Biz hali kontentlarni chiqaramiz. Bu 70-75. Agar sizga sifatli banner, avatarlar va previewlar kerak bo'lsa, mana shu kanalga tavsiya etaman. Bu kanalda juda ham qiziqarli preview, avatarkalar va bannerlar chiqib boradi va sizga ham yasab berishadi. Juda ham unaqa kam narxlarda yasab berishadi va sifatli bo'ladi. Masalan, rekelga yasab berishgan Minecraft parkour haqida. Tepaga chiqadigan bo'lsa, ko'p odamlarga masalan futbol haqida, parkour haqida yasab berishgan. Juda ham sifatli va yaxshi dizaynga ega. Pastga tushsangiz menga ham yasab berishgan, yangi videomga treyler qilib qo'yaman, bunga menga ham yasab berishgan.